bismillahir rohmanir rohim ayollarga tegishli yuz hadis kitobidan darsimiz davom etyapti bugun oltmish to'qqizinchi hadis mavzuda aytadi saadatuki murtabidatun ma'rifatiki limakanati binisbatilaki sening baxt saodating eringning senga nisbatan makonatini bilishliging miqdori bilandir ya'ni shuning miqdoriga bog'langandir deyapti degani nima degani bu en yani, qaysi ayol baxtli bo'ladi faqat o'zini talablarini bajartiradigan yoki shu zibu ziynatga dunyo matohlariga botib o'tiradigan ayolmi yo'q erini u o'ziga nisbatan qay darajada bir o'rni borligini bilgan ayol u kim er ya'ni o'shanga qarab unga muomala qiladigan ana shuni yani, bilgan ayol o'sha baxtli ayol bo'ladi deyapti chunki odam qachon o'zini o'rnini bilsa ana shunda u dunyo oxiratda -oh ham muvaffaqiyatga erishadi masalan uhud jangida nima uchun musulmonlar mag'lub bo'lgan turadigan joyda turmagan sahobalar nima uzr bo'lsa ham ularga ya'ni ha urush tugadi deb o'ylagan ular ham ularda ham uzr bor odamlar g'animatlarni olib yotibdi o'ljalarni biz quruq qolib ketyapmiz deb o'ylashgan ha rasululloh buni nazarda tutmagandilar urush bo'lsa turinglar degandilar endi urush tugadiku degan gaplarni qilishgan muhimi o'zini o'rnida turmagan tushib ketgan ana shunda mag'lubiyat keldimi e, to'g'ri endi oxiratda baribir mag'lubiyat deyilmaydi shahidlik lekin dunyoda mag'lubiyat hozir bu yerda ham shundayda har kishi mana ayol ham o'zini o'rnini bilmasa erini o'rnini qay darajadaligini bilmasa xuddiki ana shu uhutda tog'dan tushib ketgan sahobalardek bo'ladi mana shundan keyin mag'lubiyat keladi u ayolni o'ziga ham oilasiga ham butun ummatiga ham hamma o'zini joyida turishi kerak boshqaga ke berilingan maqomni حديث قيس بن سعد رضي الله عنه أتيت الحيرة فرأيتهم يسجدون لمرزبان لهم فقلت رسول الله أحق أن يسجد له قال فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت إني أتيت الحيرة فرأيتهم يسجدون لمرزبان لهم فأنت يا رسول الله أحق أن نسجد لك قال أرأيت لو مررت بقبري أكنت تسجد له قال قلت لا قال فلا تفعلوا لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت النساء أن يسجدن لأزواجهن لما جعل الله لهم عليهن من الحق قيس بن سعد رضي الله عنه يتدر من حيرة جن uyerdagi odamlarni ko'rdim o'zlarining marzubonlariga sajda qilishayotgan ekan men aytdimki rasululloh haqlikku u kishiga sajda qilinishligiga keyin nabiy sallallohu alayhi vasallamni oldilariga keldimda aytdim men hiyro degan joyga borgan edim ular o'zlarining marzubonlariga sajda qilayotganlarini ko'rdim siz ya rasululloh haqliroqsiz sizga sajda qilishligimizga dedim rasululloh aytdilarki aytginchi agar mening qabrim oldidan o'tsang unga sajda qilarmiding men yo'q dedim rasululloh aytdilarki unday qilmanglar a agar men biror kishini biror kishiga sajda qilishiga buyursam xotinlarni erlariga sajda qilishlariga buyurardim olloh u erkaklarga xotinlar ustida haq qilib berganligi uchun dedilar ya'ni ibn sad roziyallohu anhu hiyra degan joyga boryaptilar xiyra bu o'sha fors mintaqasi hozirgi iron iroq o'sha taraflardagi bir joy endi u yerlarda forsliklarda va o'zimizda ham man hozirgacha ham hatto kattakonlarga qulluq qilib sajda qilibdiku ruku masalan ingishib kelin salom degan gaplar ham mana shundan kelib chiqqan haykaliga sajda qilib yotishbdi hozir ham ma yigirma birinchi asrda yashayapmiz deb prezidentlarni ana shu narsa qadimdan o'sha biz tomon xalqlarda forisiy mintaqalarda bo'lgan bu narsa marzuban degani o'sha podshohdan keyingi bir maqomda turadigan kattakonga aytilinadi ya'ni bir vazirmi endi qo'mondonmi kim bo'lsa ham xullas kattakon ya'ni hokim ular o'sha o'zlarini bir hokimiga sajda qilib yotibdi diktaturda endi u katta bir xalq sajda qilyapti unga ungao'i bir kofir bo'lgan u yani marzubona endi shuning uchun u kishi sahobiy sad aytganlarki rasululloh haqliroqku u kishiga sajda qilinishiga kimdir aytishi mumkin sahobiy nima shirkni bilmaydimi allohdan boshqaga sajda qilish shirkku desa sahobalar shirkni yaxshi bilgan lekin ta'zim sajdasi deb o'ylagan masalan haligi yusuf alayhissalomi qissasida akalari yusuf alayhissalomga ota onalari yusuf alayhissalomga sajda qilishganku bu qur'onda kelgan malokalar mana odam alayhissalomga sajda qilgan qur'onda kelgan qi bu ta'zim sajdasi deyiladida e, ya'ni ibodat sajdasi emas sahobiy shuni o'ylagan o'shanaqangi ta'zimga rasululloh haqliroqku ta'zim qilinib sajda qilinishga ham deb o'ylagan mana bundan ham sahobalarni fazli chiqadi nimani ko'rishsa rasulullohga ilinib turishar ekanda bular hozir hurmat ehtiromni shu darajadaligini de, ko'rganda ham rasulullohga ilinishyapti şey, rasululloh haqlilarku shunday darajada hurmat qilinib sajda qilinishga deb ravo ko'ryaptilar keyin endi nabiy solllohu alayhi vasallam oldilari kelgandan keyin mana shuni qilyaptilar haqiqatdan ham ki men o'sha hira degan joyga bordim marzuboniga sajda qilib siz sizga rasululloh haqlisiz deb sizga sajda qilishimizga endi rasululloh tanbeh beryaptilar bu ishni işte, noto'g'riligini tushuntirib aytginchi agar meni qabrimni oldidan o'tsang sajda qilarmiding unga deyaptilar u kishi yo'q dedi ochiq dalil mana bu narsa payg'ambarimizniki qabriga borib madad so'rab yig'lab siqtib sajda qilib unaqa narsalar mumkin emas boshqa avliyolar pirlar paloncha ota paloncha xola paloncha momolar e, ana ularga borib madad so'rab qabriga yotib yig'lab unaqa narsalar qilish qaytariladi shirk bu hech qanaqa e'tibordan bunga uzr bo'lmaydi xuddi shunday hozir ham mana masjid navoiyda shu qo'ymasa ham bir besh yuz metr naridan turib olib bo'lsa ham odamlar ana yani shunaqa qabrga qarab iltijo qilib yotishadi qabrga qarab duo qilib bular hammasi qaytarilgan qabrga qarab iltijo qilinmaydi qiblaga qarab duo qilinadi ochiq shuni qaytaryaptilar qabrni oldidan o'si sara mana yuqorida aytganimizdek sahobalarda e'tiqod sahih bo'lgan shuning uchun yo'q deyapti birdaniga demak aniq bir an ma'lum narsa bo'lgan bu bo dindagi sajza qilinmaydi hech qaysi qabrga keyin asululloh aytdilarki shuning uchun unday qilmanglar dedilar ya'ni qabrga qilish bilan tirikka qilish bir xil ekan shuning uchun qabrimga qilmaysanmi tirikligimni ham qilma deyapti qabrimga qilish shirik deb bilsang tirikligimda menga sajda qilishni ham xuddi shunday deb qilma deyaptilar u hatto hurmat sajdasi bo'lsa ham ha unda yusuf alayhissalomga nimaga qildi aka ukalar sajda yoki odam alayhissalomga farishtalar sajda qildi u o'tgan ummatlardagi narsa bizni ummatga kelib nima shirk halol bo'lib qoldimi desa yo'q o'sha ham aytdikku shirk emas edi hurmat sajdasi ularda bor edi bizni ummatda esa shirk eshigi qattiqroq yopilngan ana yani anashu uchun o'sha hurmat sajdasini ham yoki shirk niyatida emasman desa ham hurmat sajdasi hurmat rukusi ham qaytarilgan yani ana shuning uchun mana yuqorida aytganimizdek ta'zim qilib uborlimaydi bunday qilib biz o'zbekchilikda salom berganda ham erkaklarda ham bor ayollarda endi undan battar kelin salomlar mana hae hurmat qilyapman deydi ota onaga bunday engishib ustozga yoki ikki bukilib salom berish ana yani shu tarz ana yani shu sababdanmi ehtimol bizda odamlarda o'sha katta kattakonlarga u kattakon siyosiymi u kattakon diniymi qullik paydo bo'lgan hech odamlarda bir hurriyat ozodlik o'zini o'zi bir izzat nafs degan narsa o'lib ketgan odamga engishganda odam shunaqa bo'lib qoladi odamlarni odamlarga engishmaslikka o'rgatish kerak u kim bo'lsa ham hatto payg'ambarimizga mana ikki buili enishib unaqa qilinmaydi endi kelinlardan kelin salom qilib ikki bukiltirilinadi onaga qaynonaga qaynotaga kuyovga hammasiga tog'asiga qilib endi shu ish mana to'yda bo'layotgan kelin salom to'ydan keyin kelin o'lguncha davom etadi ya'ni o'sha kelin endi mana shu salom bergan odamlarni hammasiga qul bo'lib o'tadi o'la o'lguncha ana yani, shu to'ydagi narsa hal qiladi o'la o'lguncha hayotini u o'zi shunaqa qilib qullikka rozi bo'ladi bayat beradida go'yoki shu bilan keyin bo'ldi o'la o'lguncha qul bo'lib o'tadi o'shalarga ana yani, shu narsalarni yo'qotish kerak shunga qarab keyin hayot ham tuzaladi keyin aytdilarki agar men birovdan birovga sajda qilishga buyursam xotinlarni erlariga sajda qilishga buyurardim deyaptilar lekin buyurmayaptilar De mana shunday subhanalloh endi mana qaraylik hozir masalan ummatni ustida rasulullohni haqqi qanaqa katta agar rasululloh bo'lmasalar biz hozir hidoyat topmasdik olloh assa jahannamiy bo'lib o'lib ketardik endi erni xotinini ustidagi haqqi mana shundan ko'p ekan sung uchn rasullolalalalyhi salam aytyaptilaki agar birod birovga sajda qildirishga buyursam ummatimni o'zimga sajda qilishga buyurdimi demyaptilar birovni birovga sajda qilishga buyursam xotinlarni erlarga sajda qilishga buyuradim deyapti demak xotinni ustidagi erni haqqi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni haqqidanda kattaroq ayollarni zimmasida u yer uni shunin uchun aytilingan jannating yoki do'zaxing seni deyilingan lekin shunda ham aytyapmiz qullikka buyurilmagan bu nima edi unda shu darajada haqqi buyukligi ma'rufda ma'ruf degani ya'ni shar'iy chegarada itoat itoatga yuryapti faloncha bilan gaplashmaysan deyapti gaplashmaydi falon ishni qil deyapti qiladi aqllilik qilmaydi o'zboshichalik qilmaydi yuqorida aytilingandek uhutdagi tog'dagi sahobalarga o'xshab yo unday degandi yo buni bunday degandi deb har xil tavillar qilib o'ziga o'zi hujjat chiqarib olmaydi bir ishlarni halollashga itoatsizlik qilishga ana shuning uchun aytilyapti mana sajda qilishga buyursam xotinlarni erlarga sajda qilishga buyurardim chunki olloh u erkaklarga xotinlar ustida qilib bergan haq sababdan shoxi bormi deydida de kimdir masalan erkaklarni olloh qilib bergan deyaptilar olloh u erkaklarga xotinlarni ustida shunaqangi haq qilib bergan olloh bilmaydimi ala alam halok yaratgan zot bilmaydimi biladi masalan ota onaga farzandini ustida haq qilib berdiku olloh o'shani endi ota ona talab qiladiku farzandidan xuddi ana shunday erkaklar ham xotinidan talab qiladi haq huquqini buni olloh qilib bergan ularga bu qur'onda ham aytilngan arij erkaklar ayollarni boshqaradi nima sababdan sababdanolloh ularni ba'zisini ba'zisidan afzal qilib qo'yganidan degan demak unda senga kim vakolatni bergan deyilmaydi olloh bergan kim bunga agar itoatsizlik qilsa ollohni buyrug'iga totsizlik bo'ladi endi hadis mavzusiga taalluqli foydalardan birinchisi erning xotini ustidagi haqqini buyukligi ikkinchisi vujui t erga yaxshiliklarda itoat qilish vojibligi yan man ham qaytlayapman yaxshilikda ba'zi johillar bugun qilayotgandek hijobingni yechsa içi yechio erim aytdi itoatli xotinman namoz o'qimaysan desa o'qimay qo'yib itoatli xotinman unaqa gap bo'lmaydi yaxshilikka buyurganda uchinchisi ajzul marati an alayha ayol kishi er unga bergan ne'matlarini shukr qilishdan ojiz ekan ya'ni masalan haligi ota onani haqqini ado qilib bo'lmaydiku to'g'rimi qancha qilsa ham hech haqqini a qilb bo'lmaydi xuddi shunga o'xshash ayol ham aslida to'liq erni haqqini ado qila olmaydi bundan ojiz shu darajada haqqi bor erkakni ayolni ustida nima qilish kerak endi desa shukurni mana ollohga ki qilganda ham biz ojizmizku ki aslida kim allohga ki olloh istagandek shukur qila oladi hech kim lekin qachon olloh bizdan rozi bo'ladi o'sha chala shukurimizga ham agar o'sha shukurni qilolmayotganimizni e'tirof etsak mana dovud alayhissalom aytgan ekan ey robbim sen shukur qilishni buyurding men shukur qildim a shukur qilolganim ham bitta ne'matku bu ne'matga qanday shukur qilaman deganda alloh aytgan o'shanda mana shu ojizligingni e'tirof etishing shukur degan bu yerda ham xuddi shunaqa bo'ladi ayol eriga aslida eri unga berayotgan ne'matlari shukurni ado qilishdan ojiz qachon shukur e, qilib u keyin erini rozi qilgan bo'ladi agar ojizligini e'tirof etib tursa ya'ni haqqing ko'p meni ustimda deb tan olib tursa sen nima qilib berding menga desa bu xuddiki ollohga qarab shunaqa deganday bo'ladida de, sen nima qilib berding menga noshukurlik shunaqa bo'ladi ana shuning uchun ollohga kofir bo'lish bilan erga kofir bo'lishni o'zi hadisda birga keltirilganda yani sizlar kofir bo'lasizlar deb aytganlarku jahannamiy ayollarga o'shanda ollohgakammi deb so'ragan ayollar yo'q erga deganlar ollohga qanday kofir bo'linsa erga ham xuddi shunday kofir bo'linar ekan u degani o'sha unga er bergan ne'matlarni shukrini qilmaydi shukrini qilmagan aytmagandek uni ojizligini ham tanlmaydi sen nima qilding deydi masalan yoki men senga qilmadimmi deydi ana shu noshukurlik bilan to'rtinchisi mana shu hadis kelgandan keyin erdan biror narsa muqaddam qilinmaydi la ahl na bolalar na ahli oilasi na vazifasi na bir do'sti va naki boshqalari boshqalaripti ya'ni ayol kishi eridan boshqa biror kimsani ustun qo'ymaydi mana shu hadis kelgandan ha, keyin masalan bolalarim deydi ba'zi şun ayollarda shunaqa tushunchalar bor men bolalarim uchun har narsaga tayyorman ha, bolalarim uchun ajrashaman deydi masalan yoki bolalarim uchun bunday qarabyuoraman ba'zilar aytadi men ota onam uchun hamma narsaga tayyorman sen ham kerak massan deydi eriga ba'zilar aytadi bir ishi uchun vazifasi degan men ishimni tashlamayman deydi eri yani, noroziman ishlashinga desa ham men ishimni tashlamayman o'qishim deydi ba'zilar masalan men o'qishimni tashlamayman deydi bazılar, h er men noroziman bunaqa o'qishinga desa ham ko'nmaydi yoki sadiqasi masalan do'sti shunaqa bir do'st tutib olgan yo men do'stimdan voz kechmayman sen uchun ham deydi qarab va boshqalar ham deyapti mana kim bo'lishidan qat'iy nazar hech kimsani ayol erdan muqaddam qo'ymaydi hatto ota onadan ham ya'ni ota ona ham ayol kishi erga teggandan keyin ota onadanda erda haqqi unda ko'proq bo'ladi erga tegishdan oldin mayli ota onasini haqqi ko'proq beshinchisi agar biror kishiga biror bashariyatga sajda qilishligi ijozat berilinsa mana shu narsaga erkak xotinidan erishgan bo'lar ekan lekin aytdik bu ham mumkin emas faqat endi bu farazani aytilinyapti mumkin bo'lsa shu yerga mumkin bo'lardi 6-inchisi, hurmatu li demak Allohdan boshqaga sajda qilish harom ekan shu jumladan mana erga ham shunguchun aytdik mana kelin salomam sajda emas ruku desa ruku ham xuddi shunday ibodat namozda ruku qilishimiz allohga ibodatmi xuddi shunday ollohdan boshqaa qilish shirk bo'ladi uni shu yerda to'xtaymiz keyingisi yetmishinchi hadis eringga ollohning toatida yordamchi bo'l degan mavzu inshaalloh keyingi darsda shundan davom ettiramiz allohu alam